kun o'z tahririyatiga kelib tushgan murojaatni o'rganish maqsadida Toshkent shahri Sergeli tumanida joylashgan Mehribonlik nogironlar jamiyati bo'linmasi tomon yo'l oldik. Murojaat mazmuni bo'yicha ushbu hududda joylashgan nogironlar jamiyatining binosi xarob ahvolda. Ta'mirlash uchun mablag' mavjud emas. Nogironlar jamiyatimizdagi mehrga tashna qatlami ekani bois ishni o'rganishga bel bog'ladik. Vaziyatni yanada oydinlashtirish maqsadida jamiyat rahbari bilan suhbatda bo'ldik. Наше общество инвалидов переводится как общество социальной взаимопомощи инвалидов Mehribonlik. У нас Sergeliyskoye отделение. Bu Mehribonlik ijtimoiy yordamga muhtoj nogironlar jamiyatining Sergeli bo'limi hisoblanadi. Ilgari o'zimizning binoimiz bo'lib, rasmiy ro'yxatda o'tmagandi. Shu sababli bu yerni tark etishga majbur bo'ldik. So'ngra boshqa bino qidirish harakatiga tushdik. Sergeli tumanini obodligi uchun keyingi binolar ham buzildi. Tavsiya etilgan binolardan biri boshqalarga nisbatan holati qoniqarli, lekin ta'mir talab edi. Oldin bu yerda maktab, keyin tibbiyot kolleji bo'lgan. So'ngra uzoq muddat bo'sh yotgan. Unda na kommunikatsiya, suv, issiqlik tizimi va na boshqa sharoitlar mavjud. Avvalgi uni o'z kuchimiz bilan ta'mirlamoqchi bo'ldik. Hokimiyatga murojaat qilganmiz. Sharoitimiz yo'q deb aytishdi. Agar mablag'imiz bo'lganda o'zimiz kerakli qurilish materiallarini xarid qilib, ustalarni yollardik. Lekin imkoniyatimiz hamin qadar. Hozir 60 ga yaqin imkoniyati cheklangan insonlar bor. Ular turli yoshda, keksalar ham, bolalar ham bor. Bizga ajratilgan binoda katta zal bo'lardi. U yerda bayramlar, uchrashuvlar, lektsiyalar, yig'ilishlar o'tkazardik. Turli kurslar tashkil qilingandi. Ijodiy uchrashuvlar ham mushtirlardi. Bir-birimiz bilan suhbatlashardik, ko'nglimizni ko'tarardik. Hozir bunday imkoniyatga ega emasmiz. Qachon nogiron inson uyda bo'lsa, to'rt devor yanada dahshatli tus oladi. Qachonki kimgadir kerakligini yoki kimdir uni kutayotganligini bilsa yoki suhbatlash uchun do'st bo'lsa, umuman boshqacha holat bo'ladi. Когда человек инвалид, он дома сидит, это четыре стены, это страшное дело. А когда он знает, что он кому-то нужен или кто-то его ждет и где-то он может пообщаться, это же совсем другая ситуация у человека. Ma'lum bo'lishicha 2015-yil jamiyatning avvalgi joyi dastur asosida buzilishga tushgan. Shundan so'ng kemtik qalblar didorlashish uchun qadrli maskanidan ayriladi. 2017-yil 13-noyabr kungi hokim qarori asosida jamiyatga bino ajratiladi. Tumanlarning ham iqtisodiy, ham ijtimoiy jihatdan hudud egalari bo'lgan hokimliklar tomon yo'l oldik. Sergeli tuman hokimiyatida bizni hokimning yordamchisi Abdurashid G'afforov kutib oldi. Hokim yordamchisi bu masalada javob bera oladigan hokimning ijtimoiy masalalar bo'yicha o'rinbosari Mirzoxit Xidirov bilan yuzlashtirdi. Bizga yaqinda murojaat qildi fuqaro. Mamedova Gultekin, o'sha Mehribonlik, o'sha nogironlar jamiyatiga o'xshagan bir jamoat tashkiloti bu, o'sha tashkilot rahbari tadbirkorlarni bizga homiylikka jalb qilib bering deb murojaat qildi. Endi bugungi kunda bizani hech qanaqa vakolatimiz yo'q, tadbirkor jalb qilishga yoki homiylikka jalb qilishga. O'zim borib ko'rdim, tanishdim, oldindan tanishman. Oldindan ba'zi o'sha bayramlarda misol uchun nogironlarga o'sha sovg'alar ulashganimiz yordam berib turamiz. Mana baholi qudrat. Endi bu masala bo'yicha biz ham murojaat qilganmiz. Kimda-kim o'z ixtiyori bilan, ixtiyori ravishda agar bularga yordam beramiz desa, biz ham xursand bo'lamiz albatta. Va shundan tashqari biz ham tadbirkorlarga endi vakolatimiz yo'q, homiylik qiling deb aytishimizga, lekin ixtiyoriy ravishda kimda-kim xohlasa, agar bizga yoki shunaqa tadbirkorlar kelib shunaqa bir muhtoj jamiyatga yoki shunaqa nogironlarga yordam beramiz desa, biz birinchi navbatda bularga olib boramiz. Qish mavsumi yaqinlashgani va 3-dekabr xalqaro nogironlar kuni munosabati bilan jamiyat a'zolari bus-butun imorat ichida yig'ilish orzusini so'ndirishmagan. Siz bilan biz kabi hayotdan zavq olishga haqli bu insonlar asosiy vaqtini shu joyda o'tkazishgan. O'zaro suhbatlar, tadbirlar, psixologik treninglar dunyo ko'ziga qorong'u ko'rinuvchi bu qahramonlarimiz umid uchqunlarini uyg'otgan edi. Bo'lib o'tgan ishlardan so'ng tumandagi nogironlar uchun eng minimal sharoitlarga ega bo'lsa ham joy yo'q. Nogiron hamyurtlarimizga yordam berayotgan jamiyatning o'zi yordamga muhtoj.